Joriyning 12-15 aprel kunlari navbatdagi O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi 1-ligi musobaqalariga Buxoro viloyati mezbonlik qildi. Sport musobaqalarida 100 metrga to'siqlar osha yugurish, ishg'ol qilish narvoni bilan o'quv minorasining 4-qavatiga ko'tarilish, yugurish estafetasi va jangovar yoyilish kabi 4 turdan iborat bo'ldi. Ahamiyatlisi bu gal jamoalar orasida ayollar ham ishtirok etishdi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Yong'in qutqaruvchilari eng og'ir damda, eng qiyin vaziyatlarda insonlarning so'nggi umid nigohlari ularga qadalgan. Qaysidir ma'noda ularning qo'lida inson taqdiri yotadi. Eng baland bino ustidan yoki ichidan, vayronalar ostidan, beayov olov bag'ridan, suv tubidan, qalin qor tagidan insonlarni qutqarish uchun kishida mustahkam ruhiy va jismoniy tayyorgarlik bo'lishi lozim. Favqulodda vaziyatlar vazirligi yong'in qutqaruvchilari mana shunday mas'uliyatni his qilgan holda doimiy tayyorgarlikdan o'tib boradi. Aynan shu maqsadda yurtboshimiz tomonidan yong'in qutqaruv sportiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Dunyoda favqulodda vaziyatlarning turi ko'paygan. Ayniqsa Turkiyada bo'lgan zilzila oqibatlarini bartaraf etishda respublikamiz qutqaruvchilari ham qatnashdi. Mana shu turdagi musobaqalarimiz qutqaruvchilarimizning shu favqulodda vaziyat bartaraf etishda kunlik va jangovar tayyorgarlikni oshirishga xizmat qiladi deb o'ylayman. O'tkazilgan musobaqalar barcha jamoa ishtirokchilariga yurtimiz aholisi va hududlarini favqulodda vaziyatlar va yong'inlardan muhofaza qilish borasidagi jangovar tayyorgarligini muntazam ravishda oshirib borish va doimiy shayt holatda turish mas'uliyatini yuklaydi. Bu safda erkaklar bilan bir qatorda turib, zimmasiga yuklatilgan vazifalarga qo'rqmasdan, shijoat va jasorat bilan kirishayotgan ayollarimiz, tumaris izdoshlari ham borligi tahsinga loyiq. Ayollar Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida asosan navbatchi dispetcherlik xizmatida asosan faoliyat yuritadi va boshqarmani ichki faoliyatida xizmat ko'rsatadi. Lekin shunday holatlar bo'lishi mumkinki, agar shaxsiy tarkib yetmagan vaqtda ayollarni ham jalb qilish ehtimoli juda ham katta. Shu maqsadda biz ayollar jamoasini ham tayyorlab borishga bu maqsad qilingan bu ko'rik-tanlov. Qizg'in kurashlarga boy o'tgan musobaqa yakunlariga ko'ra sportning ishg'ol qilish narvoni bilan o'quv minorasining 4-qavatiga ko'tarilish turi bo'yicha 1-o'rin Qashqadaryo viloyati, 4-10 metrga yugurish estafetasi bo'yicha 1-o'rin Buxoro viloyati, 100 metrga to'siqlar osha yugurish bo'yicha 1-o'rin Buxoro viloyati, jangovar yoyilish turi bo'yicha 1-o'rin Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi jamoalarga nasib etgan bo'lsa, umum jamoa hisobida mezmon jamoa 1-o'rinni egalladi.